Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli do'stlar, mana hozir yilning eng ulug' kunlaridamiz. Bu narsa qayta-qayta aytilyapti, masjidlarda ham eshitilyapti. Zulhijjani 10 kuni. Bu kunlarda qilingan har qanday amal, namoz, ro'za, zikr, Qur'oni Karim tilovati, sadaqa, bular hammasi Alloh taologa ko'proq yoqadi. Boshqa kunlarda qilingandan ko'ra mana shu kunlardagisi Allohga mahbubroq. Alloh ko'proq yaxshi ko'radi. Mana shular jumlasidan zikr. Zikr deganda Alloh taoloni yod etish. Alloh taoloni yod etish deganda kimdir faqat tili bilan Allohni yod etadi. Masalan, subhanalloh, alhamdulillah va la ilaha illalloh vallohu akbar, shular aytadi. Kimdir faqat qalbida tafakkur qiladi. Alloh taoloni ulug'ligini shunday. Endi eng mukammal bo'ladigani esa ham tili ham dili bilan, ya'ni qalbi bilan joriy bo'lsa, ya'ni o'zi asli qalbdan kelib chiqib aytiladigan bo'lsa, ana shu zikr eng ulug' zikr bo'ladi. Ajri ham ko'p yoziladi. Bu kunlarda qilinadigan zikrlarning eng ulug'laridan biri Allohu akbar, Allohu akbar, la ilaha illalloh vallohu akbar, Allohu akbar va lillahil hamd. Buni takbir deyiladi. Takbir, ochiq takbir bor. Ya'ni bu kunlarda ochiq, qachon esingizga tushib qolsa aytaverasiz. Allohu akbar, Allohu akbar, Alloh buyukdir, Alloh ulug'dir degan ma'noni beradi. Yana undan tashqari Arafa kuni bomdoddan boshlab 5 kun aytiladi. 5 kun namozlardan keyin 5-kuni asrgacha 23 namoz bo'ladi shunda. Har namozdan keyin farzdan salom berganda bir marta Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar, la ilaha illalloh vallohu akbar, Allohu akbar va lillahil hamd. Boshidagi Allohu akbarni 3 marta aytsam, 2 marta aytsam ham bo'laveradi. Ana shu aytiladi-da, ya'ni Allohu akbar degan zikr mana. Alloh taoloning ulug'ligini aytyapmiz. Shu Allohning ulug'ligini aytganda inson qalbidan Allohga ta'zim kelishi kerak. Buning uchun Alloh taoloning mana shu kuchi, qudratini bildiradigan, buyukligini bildiradigan Allohning boshqa ismlari bor. Qodirligi masalan, Al-Azim deyiladi, Qahhor Alloh deyiladi, Jabbor Alloh deyiladi. Mana shu ismlari ma'nolari bilan eslansa, Alloh taoloning ulug'ligi yana qalbga huzur beradi. Qalbdan keladi-da. Qalbdan kelib keyin tilga o'tsa, ana shu eng foydali bo'ladi. Masalan, yana shu Alloh taoloning ulug'ligini bildiradigan nimalardan, ya'ni sabablardan, yo'llardan biri Alloh taolo halok qilgan qavmlarni esga solish, masalan, esga olish. Nuh alayhissalomning qavmini Alloh taolo butun o'sha vaqtdagi, ya'ni yer yuzidagi hamma aholi edi-da. Nuh alayhissalomga iymon keltirganlardan boshqa hammasini suvga g'arq qilgan Alloh taolo. Hud alayhissalomning qavmiga qanaqa shamol jo'natib halok qilgani, Solih alayhissalom, Lut alayhissalomning qavmlarini qanday halok qilgani, Lut alayhissalomning qavmiga eng qattiq jazo kelgan. Ya'ni Alloh taolo farishtalarga buyurgan, o'sha qishloqni tagi bilan ko'tarib, teskari qilib yerga urgan, ustidan yana tosh yog'dirilgan. Fir'avn g'arq bo'lgani, Quraysh kofirlari mana payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga qanchalik qarshilik qilgan, Abu Jahllar bitta jangda hammasi o'sha kattalari o'lib ketdi Badr jangida. Bu ham Alloh taoloning buyukligini insonning esiga soladi-da. Alloh taolo shu zolimlarga bergan jazosi esga olinsa, Alloh qanaqa buyuk qudratli zot ekani bilinadi. Shunda Allohu akbar, Allohu akbar deb qalbdan aytasiz. Yana Alloh yaratgan, Alloh taolo yaratgan narsalar bor. Alloh taolo yaratgan narsalarni buyukligiga qarab ham Allohning buyukligini eslasa bo'ladi. Jabroil alayhissalom, Jabroil alayhissalomdan aytiladi, masalan, Sufalloyarda keladi-ku, dedilar Jabroildek ruhul aminni qanot yozsa, tutar ro'yi zaminni. Ya'ni Jabroil alayhissalom agar qanotini yozadigan bo'lsa, butun yer yuzini qoplab qolar deyiladi. Shu Jabroil alayhissalom haqlarida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, Merojga chiqqanlarida, Isro Meroj bo'lganda Merojga osmonga chiqqanlarida, shu Malail a'lo farishtalari guruhidan o'tdim. Allohdan qo'rqqanidan Jabroil alayhissalom xuddi bir eski bir shalchaga o'xshab qoldi deganlarda. Ya'ni ana shu Alloh taoloni ulug'ligini ular farishtalar juda ham his qiladi. Shuning uchun Alloh taolo bir so'z aytsa, farishtalar qalblari, yuraklari yorilguday bo'lib, hushidan ketadigan bir holatga tushar ekan. Hatta iza fuzzi'a an qulubihim, qalblaridagi o'sha dahshat ketganida bir-birlaridan so'rab qolishar ekan. Qalu maza qala robbukum? Robbingiz nima dedi deb bir-biridan so'rab qolishar ekan. Yana qiyomat kunida bo'ladigan dahshatlarni eslash. Qiyomat kunida Alloh taolo butun xaloyiqni hammasini o'ldiradi. Hamma, ya'ni joni bor borki qolmaydi-da, hammani jonini oladi. Alloh taolo aytadiki: "Limanil mulkul yawm lillahil vahidil qahhar." Bugun mulk, podshohlik kimniki? Faqat Allohniki deb o'zi javob beradi. Inson qalbida mana shunday Allohga bo'lgan hurmat, Allohni ulug'lash qalbidan kelsa, keyin tiliga o'tadi. Ya'ni tiliga o'tsa, Allohu akbar, Allohu akbar, la ilaha illalloh, Allohu akbar deb aytsa, ana shu eng foydali zikr bo'ladi. Ya'ni ajri ham ko'p yoziladi degani. Shuning uchun ulamolar aytadiki, zikrning eng afzali qalb bilan til bir-biriga mos monand bo'lgani deyiladi. Vallohu alam, Alloh taolo bilmaganimizni bildirsin, bilganimizga amal qilishga muvaffaq qilsin. Shu kunlardan barchamizni foydalantirsin.